Oppa, ishlatamiz. Bu ich qisib ketdi, qarnim och bo'ldi. Bo'ldi, как раз Ivanda uch qozon milliy taomlari bor. Tovasi ochilgan, чётко ovqatlarimiz, iftor vaqti palovimiz законно pishiryaptilar, boshqa ovqatlar ham vaziyatda yeb tushib kelamiz. Ne Bo'ldi, ketdik, bir danda o'rib chiqaveramiz. E, jillimiz ham piyodami? Yo'q, o'zi oda oladi. E, jillimiz Ivanda 1408 dan taksi kompaniya bor. Telefon g'arra keladi, g'arrab boradi. Mashinada boramiz. Ha, bo'ldi, sen taksi chaqir, men bu yoqdan piyoda boraman, oxirgi bo'lgan shot to'laydi. Bo'ldi, kelishdik. Давай, gap gap. Tastes like a Kazakh shit in my mouth. 1408. Alo, 1408 mi? Bizani shu Marvarid yana taksi yorib anglatingiz. Bo'ldi, rahmat. Мой кайф заработан потом и кровью. Деньги, деньги, I love you. Borish kerak ekan. Uch qozon milliy taomlariga tez borish, lekin tez sport ketib turibdi bu yerda. Они меня любят, я им нравлюсь. Делаю дерьмо, но я делаю с любовью. Мой кайф Yaxshi, mashina нормально aytib qo'yapti, o'z vaqtida olib boradi, xudo xohlasa. заработан потом и кровью. Деньги, деньги, I love you. Tez olib borsa bo'ldi, bir shofir ko'pga tushirmasa bo'ldi, tez tez haydang, брат. Keldim ey. Kamida 300 tushiraman buni hozir. Oho, Nishat tez keldi ekan bu. Men 300 tushiradigan bo'ldi endi. Nishat, bu darajada tez kelding sen? Men tushunmay qoldim. Jo'ram, 1408 ursang, Amerika ham tez olib borib qo'yadi. To'g'ri, xudo qilib nereye kelding sen meni? Nechik yer bu? Ber, jo'ra, uch qozon milliy taomlari, bu yerga kelsang, законный ovqatlar bor. Ayniqsa iftor vaqtida palovlar pishiradilar. Undan tashqari shashlik desam, somsa desam, har xil ovqatlardan bor. Ajratib ketamiz endi. Ofitsiant. Мой кайф заработан потом и кровью.